Просто. Nima deysizlar, akalar? Shoshmanglar. Bitta narsada, Sardor, mana ro'za Ramazon kuni aytyapman. Uchta farzandim borligini bilasiz. Kvartira 3 yildan beri yurganimni bilasiz. Siz bilan battle o'ynaganimizda beshinchi operatsiyasini qildiruvdim Alina. Hozir 10 marta operatsiya qildirdim. Sizdan keyin yana 5 marta qildirdim. Lekin ishlamasdan shu kasal bolani tepasida, nima deydi, tuzalmasligini bilib ham har bitta kuniga kurashib yashayotgan onaman, deymi? Oson emas ekanda demoqchiman. Hech qayerda ishlamasdan Yo'q, bilaman, bandani bilaman, bandaga muhtoj qilmasin ekanda ukam. Yo'q, Man bilaman, o'zimdan opajon. pulimdan Просто o'tib uchta bolam bilan Yo'q. o'zimdan Opa, o'tganini qarang, bilyapmanda, uka. Bilaman, opajon, yig'lamang, Nohaq qanaqa qildingiz rostda hozir. Yo'q, tushunmang. Mandan nohaq xafa bo'lyapsiz. Yo'q, men xafa emasman. Men hech kimdan xafa emasman. Просто misol Alloh yo'lida men misol qandaydir bir nima martaba uchun yo birovga qanday yaxshilik qilsam, birovga bir nimadir uchun yordam qilmayman-da. Men Alloh yo'lida yordam qilaman-da, kimga yordam qilgan bo'lsam. Shu paytgacha sizdan keyin ham ko'pchilikka yordam qildim, minnat emas. Lekin Alloh rozi o'sha bo'lsin. paytda Alloh qandaydir sizni meni shuni ravo ko'ryapti, siz shunaqa qilyapsiz. Tushundim. Yo'q, qarangda, oxirigacha Qo'yib qo'yibdi-da Alloh. Tushundim. Bir minut, opajon, bir minut, oxirigacha eshiting, keyin gapirasiz. O'sha paytda meni yomon ko'rayotgan insonlar sizni qayrashdi. O'shalarni gapiga kirdingizda, jicha ko'nglimga yomon og'riq berdingizda. O'shanda xafa bo'ldimda, keyin mayli, men birovdan hech kimdan xafa bo'lmayman. Men o'sha bizbet bo'laman, lekin o'sha neto bo'luvdimda. Mayli, akalar, ro'za Ramazon kuni haqiqatdan ham mana shu opam qiynalgan. Tog'alar, sampo tasha. Katta ayting. Tamom. Bo'ldi. Ko'p gap kerak emas. Tasha, tamom. Tasha. Tamom. Gaz. Молодец. Borligiga shukur, rahmat. Opa, katta ayting. А не қандай бұл? Аты қандай бұл несі? А, сіздің неңіздің аты қандай? Так, 12 сан. Қандай аты қандай 12 сан? 47 38. 40, Viza 47, bormi? 47, 38, 72 00. 70, 72, 00. Esim. Yani hisoblasın. Так. 72 00. Так, міне. 53 64. 53, 64, 76 44. 76, 40, 44. 70, 44. Міне, қара. 47, O'laydi. O'laydi. Sulton og'am, David akam, Volk akam, Mana qarangchi. Shahboz akam, Surxondaryo tog'am. Mana bizni. Sardor, Hurmatli va maxsus. Sardor shamol qisib tur aka. Bo'l, bo'l. Қазір, ана, міне. 47, 47, 38, 47, 38. Ой, Alloh rozi bo'lsin. 72 00. Міне, 47, 38, 72, 00, 53, 64, 76, 44. Hikmat va Mahsuma. Ойбай, сіздің атыңыз қиын ғой сіздің. Қалай ғой? E'tiboring. Хикма, Hikmatova Mahsuma. Қазір қалай жазамыз оны, бля? Qaysi bank, opa, qaysi bank? Хикмат, Хикмат. Infinbank, Infinbank, rahmat. Infin bank chiqadi, Infin bank. Ro'za Ramazonda qilgan ehson zakotlaringizni dargohda qabul bo'lsin. O'ylaganda maqsadingizga yetkazsin Allohim. Rabbina atina fid dunya hasanatan fil oxirati hasanatan wa qina Rahmatga ya arhamin amin ajmain. Hech bir insonni farzandi kasal bo'lmasin. Alloh rozi bo'lsin. Сардор, менге ана атын айт менге, мен түсінбей жатырмын мен. Hikmatova Mahsuma. Mahsuma. Х, Aha, hik.